Bizning sentrimizda mashina kirgandan keyin ishni bittada boshlaymiz. Qani, okelar ketdi. Birma-bir bolalardan nima qilayotganini so'rab o'tamiz. Lochin aka, nima qilasiz, aka? Assalomu alaykum. Qurg'um laminatsiyalarni qilib beraman. Paroklarni yechib, ichiga qaytirib, sifatli qilib beraman. Garantiyasi qancha laminatsiyaga bizda? Bu garantiya, lekin xudo xolisi 2-3 yil xizmat qilyapti. Jo'n aka, siz nima qilasiz? Biz oyna ko'taradigan bo'yamiz. Uxlaganda to'rttalasini bittada ko'tarib. O'zini original pultidan. Mahmud aka, siz nima qilasiz bu mashinaga? Bu mashinani tonirovka ko'ryapman, oki ichidan zo'r ko'rinadigan so'zlashtasi bor tonirovka. Ro'shan aka, siz nima qilasiz bu mashinaga? Alisovka orqasidan zaryadka setkalarini qo'yib beraman. Endi Dostondan so'raymiz. Bu mashinaga nima hissa qo'shyapsiz? Kapot faralariga biron-biron ko'rib beramiz. Okey, tosh deb chaqirib ketmasligiga. Kelchatiga? O'zingiz nima ish qilasiz? Qo'lik solib beraman salon bagajlariga. Endi esa mashinani ta'mir bo'lgan holatini ko'rsatamiz. Bir kunda Kia K5 mashinamizda ta'mir bo'ldi. Agar sizlarga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, kimga va qayerga murojaat qilishni o'zingizlar bilasizlar.